Yoshlar tele radio kanalida avtopatrul vaqti. Assalomu alaykum. Bugun poytaxt yo'llarida nazorat tadbirini olib boradigan avtopatrulga mana shu avtomashina va bir necha nafar inspektor zarur bo'ladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan o'tkazilgan nazorat tadbiri davomida aniqlangan ma'lumotlar bugungi dasturimizda yetarli darajada o'rin egallagan. Demak, keyingi daqiqalar davomida yoshlardan uzoqlashmang. Biz bilan qoling. Xalqimiz orasida azaldan yo'q yerdan to'polon chiqardi degan ibora yuradi. Yana gil bo'lmagan joyda chang tuzon qabilida ham gap bor. Shunga o'xshab to'qnashuv yuz bermaydigan ayrim ko'chalar borki, yo'l patrul xizmati inspektorlari bunday hududlarga avariya chizmasini chizish uchun kamdan-kam borishadi. Avtopatrul ko'rsatayotgan maskan yo'l transport hodisalari deyarli uchramaydigan joy. Shimoliy Olmazor ko'chasidan Qora saroyga boraverishda osmonopar uylar qurilyapti. Ana shu binolarning orqa tomonida Spark Kamazning ortidan urilganligi haqida eshitgan ijodiy guruh zudlik bilan voqea joyiga yetib bordi. Yengil avtomashinaning old qismi deyarli yo'q bo'lib ketganidan uning haydovchisi sog'-salomatmikan degan o'yga borasan kishi. Sparkni boshqargan shaxsga tan jarohati yetmagan. U holda nega uning old oynasi bu tarzga kelib qolgan deb o'ylayotgan muxlislarimizga haydovchining javobini havola qilamiz. Chuqurdan olib qochaman deb sreshtlingdan mashinaga o'tib boshqaruvni qo'yib yubordim. Prolda kim bo'lgan? Mana. Mashina. Siz chalib qoldingiz boshqa narsaga. Men mashinada chuqur yani. Chuqur. Hiç kana kaşına kadar otormaydı. Küçüseyen bilmiydi ki doğru yoldan gidiyordu değil mi? Topka çok mahkıydı. Maç topka çamadı sen. Çalık bazı mı bırak bunlar size? Tam torumuzlarız mı? Torumuz boş gün bilmiyor kaldı. Spark sizi başlarız bana doğru mu? Yönünüzde kim ne bugün yoruyor? Hakem yoruyor. Kanak herkes. Kanak herkes. Tokuşkan herkes bu değil mi? Burada bugün sizde? Hatta herkes. Benim sevdim. Ahvallar yaxşı mı? Hafızlık ama takka mı diz? Ha takka mı? Bunu çek. Bunu bilmiyorum ama. Bunu takmayın doğru mu? Takmayın ne vakıf attım ama yaka çıkıp geldi. Kim boş değil mi? Hakem var. Eğer maşık olattı bana hafızlık ama takka mı? Üçlüyordu klas mı? O da üçlüyordu. Siz hazır. Kaysı klası ne ki oturuyoruz? Ben aşık. Yoğduyun mu oturuyoruz? Ortadan kağıtın ya, yol var ama ağzı streşin de var. Streşin de giriş yok, sizi bir yakızdan giriş değil mi? Yok, maşine ben streşin imlenmez, maşine bir yakızdan kağıt etti. Aha. O şey çarkı çukurdan kocaman önünde streşin çıkıp etmeydi. Bir yakı burulup etti, başka aramaya kaldı. Beş oynadaki boş izi yolu uçuge tekişli ekanını haydovchi aytib o'tdi. U hozir shifoxonada. İnspektor ise haydovchiga xavfsizlik kamaridan foydalanish kerakligini bejiz eslatmadi. Men to'xtab avarankani o'qib turdim aka. Klient bilan telefonda gaplashyotdim. Telefon jiringladi, chekka olib to'xtadim, avarankani o'qib turdim. Noto'g'ri to'xtamagan kamas. Siz Kalodiston qochaman deganmisiz siz? Kamazning egasi ulovining to'xtab turganini, hattoki ogohlantiruvchi chiroqchalar yoqilganini aytib o'tdi. Ko'cha yetarli darajada yoritilgan. Bu holatda anchayin katta yuk mashinasini ko'rmaslikning iloji ham yo'q. Spark haydovchisi yo'lning nosoz qismini bosmaslik uchun rulni keskin burganini yashirib o'tirmadi. O'zi ayrim yo'llardagi o'ydim chuqurlar sabab mayda va jiddiy to'qnashuvlar kuzatilishi borgan. Lavhamiz avvalida aytilgan iborani shu o'rinda takrorlashga majburmiz. Spark haydovchisining aytishicha chuqur sabab bo'lib, yo'q yerdan avariya sodir bo'lgan. Bundan ko'rinadiki, yo'llardagi har qanday nosozlik insonga ham moddiy, ham ma'naviy ziyon yetkazishi mumkin.
Yo'llarni ta'mirlash bilan shug'ullanuvchi mas'ul shaxslarning ishiga haydovchilarning e'tirozlari qay darajada ekanini hamma yaxshi biladi. Bu haqda maxsus ko'rsatuvlar tayyorlanib efirga berilmoqda. Tez orada ulardan yana biri ustida montaj ishlari boshlangan. Anchadan buyon yo'l belgilari bo'yicha ma'lumot bermayotgan edik. Taqiqlovchi yo'l belgilari safining boshida turuvchi uchuvbir kirish taqiqlangan yo'l belgisi bu ko'chaga barcha transport vositalarining kirishini taqiqlaydi. Shahar markazida unga amal qilmagan haydovchi bilan muloqotga kirishgan yo'l patrul xizmati xodimi avtopatrulni chorlashga majbur bo'ldi. Haydovchi qarama-qarshi harakatlanib kelib, qarama-qarshi harakatlanib kelgan paytida to'xtatilyapti. Bayonnoma rasmiylashtirilyapti. Bayonnoma rasmiylashtirilgandan keyin qo'yib yuborilyapti. Ketib, yana qaytadan kelib, qoidani buzib kelyaptilar. Qarama-qarshi yo'nalishda. Men uyga ketayotgandim. Razvorot yo'l qoidasini bilmadim, bu yerdan chiqib ketishni bilmadim. Razvorot qildim. Razvorot qilgandan keyin patrulni keldi, menga ogohlantirish berdi. Ukam qoida buzyapsan dedi. Xo'p, dedim, shuna razvorot qilib, to'g'riga ketsam, patrulni mashina keldi. Ukam mashinani chetga oldi. Bo'ldi, qoida buzgan joyimga bor, chetga olaman dedi. Orqada mana bildi, patrulni mashinasida keldi, dokumentlarimni taqdim etdim. Dokumentlaringizni taqdim eting dedi. Taqdim etdim. Yozdilar. Okey, siz menga ogohlantirish berdingiz dedim. Siz menga to'xting, dokumentlaringizni bering demadingiz dedim. Shunaqa holat bo'ldi, shu holat bo'ldi, dokumentlarimni berdim, qarama-qarshiga yozib berdilar. Gapirsam bo'ladi. Hozir yashayapsiz qayerda? Yangi. Yozib berganlardan keyin men ketdim. Men qo'l qo'ymadim protokolga. Chunki menga ogohlantirish berib turib, keyin yozyaptim. Bo'ldi, keyin keldim, men akani ism familiyalarini so'radim. Yana qaytadan qarama-qarshi. Yana qaytadan. Bu yerda yo'l belgisi bor ekan, ko'rdingizmi? Ha, bor ekan. Birinchi ko'rdingiz, qatida ekan yo'l belgisi. Bu nima degan bizga tushuntirib bering, siz haydovchisiz, to'g'rimi hozir? Kirishimga taqiqlanmagan hudud. Boshqarib keldingiz, to'g'rimi shu yerga? Ha. Sababli boshqarib keldim. Yo'l harakat qoidasining 3-1 yo'l belgisiga amal qilmasdan mana shu joydan kirib bordi, meni o'zimni oldim. Ikkinchisida. Qoida buzdim, to'g'ri. Okey, sizning familiyangizni ayting, bo'ldi. O'zim uchun bildim. Keyin bular dokumentlaringizni bering deb so'radi. Mana akajon dokumentlarim. Chora ko'rib bering. Ularga chora ko'rilyapti, chora ko'rib qo'yib yuboribdi. Qo'yib yuborgan paytda aytyapti, yana buzib kelaman. Qoidani yana buzib kelaman. Chunki nohaqlik. Ertaga ham buzib kelaman deb aytib ketyapti. Inspektorning aytishicha, kirish taqiqlangan yo'l belgisining talabiga bo'ysunmagan haydovchiga ma'muriy bayonnoma tuzilgach, oradan hech qancha vaqt o'tmay, o'sha kishi yana ulovini belgilanmagan ko'chadan boshqarib kelgani uchun bu mujodala bo'layotgan ekan. Ularga bayonnoma rasmiylashtirilganda 10:00 da qo'yib yuborildi. 10:00. Voy, akajon. Qo'yib yuborildi. Video registratorimni ko'rsatdim. Qo'yib yuborildi. Qo'yib yuborildi-da, yana qaytadan buzib kelgan paytda uje 10:15 da bo'ldi. Ko'rsatyapsizmi? Ko'ring, ko'ring. Ochib ko'rsatib bering vaqtini. Nechta bu? Mana 22:50. Mana 22:50. Sizlar hali kelmagansiz, sizlarni kutdik-ku. Hozir soat bu soatini noto'g'ri ekan, aka. 22:55 mana. Mana masalan, men soatim 22 qurish, mana. Mayli. Ha, video registratori soati noto'g'ri desam, mana desam, to'g'rimi? Yo'q, endi siz soati bor desam, bu soati noto'g'ri ekan. Soat noto'g'ri desa, kimga gapga ishonish kerak? Soati noto'g'ri bo'lsa, sharoitga gapga ishonish kerak. Ketishamiz emas. Bu tushamiz emas. Bruzetta Spark avtomashina haydovchisini hozir ko'rdikki, video registratori bor dedilar. Vaqtini isbotlab beraman dedilar, lekin biz o'tgan shu kamera orqali tekshirilganda soatlar to'g'ri kelmayapti. Oxir kelgan vaqtlarini ayting bizga. 22:15 larda kelib, yana qoida buzali amalga oshirildi. Soat 22:00 gacha ruxsat berilgan haydovchilarga avtolarni boshqarish uchun 22:00 dan keyin karantin vaqti. Bu holatda biz nima qilishimiz kerak hozir? Bu holatda avtolar jarima maydoniga qo'yilib, siz xodimlariga, ya'ni inspektorlariga bayonnoma rasmiylashtirgan bo'lish kerak. Yozning issiq kunlarida toliqqan odamlar kech tushgach salqinlanib, orom olgani so'lim go'shalar bag'riga oshiqadilar. Tunda ko'chani sayr qilish insonga rohat baxsh etishi rost. Ammo karantin davrida ba'zi xohishlarimizga erk bermay qo'yganimizning zararidan ko'ra foydasi ko'pligini ko'rib, guvohi bo'lib turibmiz. Haydovchilik guvohnomangiz, transport vositasini qayd etish guvohnomangiz, sug'urta polisingiz.
hujjatlarni tekshirish vaqtida maxsus ruxsatnomasi yo'lniki aniqlandi. Vaqtincha jarima maydoniga olib keldim. Tez xodimlarga topshiramiz tekshirish hujjatlarini. Vazirlar Mahkamasining 54 sonli qaroriga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Harakatlanishni maxsus ruxsatnomaga ega. Anaqa kuyovimizni ruxsat bo'ldi deb anaqa qildim. Sal orqaga yurasiz, ichkariga olsangiz chap qo'lga siz xodimlari bor. Assalomu alaykum. O'rnatilgan tartibda jarimasini to'lab chiqib ketasiz ertaga ertalab. Mali bir usumli. 01277 BGA avtoulovini to'xtatib tekshirganimizda firmani rahbariman dedi. Davennisi yo'q ekan. Davennisi yo'q, ishonch qog'ozi yo'qligi uchun avtoulov jarima maydoniga olib kelindi. 474 haydovchisini qanday qoidalar? Haydovchini emfozli postida xavfsizlik kamari uchun to'xtatganimizda haydovchining tegishli ruxsatnomasi yo'qligi aniqlandi va jarima maydoniga olib kelganimizda haydovchi tushuntirish xatlarini yozib berishdan bosh tortdi. Men ish bilan Chinozdan kelyotgandim. To'g'ri. Karantin qoidasiga hamma amal qilish kerakmi yoki siz amal qilmaysizmi? Shuni so'rab javob bering. Hamma amal qiladi. Nima uchun siz amal qilmaysiz? Hozirgi vaqtda men hozir bilayotdiki, talablar bajarishdan bosh tortyapti deyshtdi. Yo'l patrul xodimiga ham siz xodimiga. Nima bunaq qilsa yaxshimi qolgansiz o'zi? Bo'ldi, bo'ldi. 25 nima? Aybim tan olmayman bo'ldi. Tan olmayman. Nima e'tiroz bor yo'l patrul xodimiga? Hech qanaqa e'tiroz yo'q bularga. Hozir Toshkent shahrida karantin bo'lganligi munosabati bilan soat 22:00 dan 6:00 gacha avtotransport vositalari yurish uchun maxsus ruxsatnoma bo'lish kerak. Hozir olib kelgan transport vositasi Matiz rusumli transport vositasi karantin ruxsatnomasi yo'qligi uchun jarima maydoniga olib keldik. Nima uchun karantin qoidasini buzib ko'chada yuribsiz? Mana ishim bor-da, qaytayotdim. O'sha shaxsiy ishingizni belgilangan vaqtda qilsiz bo'lmasmi? Davlatimiz rahbari tomonidan har kuni kuyib gapirayotdilar-ku. Shu gap bilan siz inobatga olmaysizmi? E'tibor qaratmaysizmi? To'g'ri, azgincha kechga qoldi. Qo'lida agar ruxsatnomasi bo'lsa, unaqa holatlarda kechirilsa bo'ladi. Imtiyoz bor unaqa fuqarolarga. O'tkazilgan maxsus reyd tadbirida Ohangaron shoh ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtimizda davlat raqami yo'q bo'lgan avtoulov, Damas rusumli avtoulov to'xtatib tekshirildi. Avtoulovga tegishli bo'lgan hujjatlar, haydovchining haydovchilik guvohnomasi yo'qligi ma'lum bo'ldi. Transport vositasini orqa oynasiga qoraytirilgan plyonka urilganligi aniqlandi. Ruxsatnomasi yo'qligi uchun avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga olib keldik. Poytaxtimizdagi Sharq muntazam yo'l patrul xizmati maskaniga qachon borsak, oddiy holat yuzasidan chaqirtirilmagan bo'lamiz. Doimo yo giyohvandlik moddasi yoki qurol-yaroq aniqlangani haqida navbatchilik qismi xabar yo'llaydi. Bu safar mana bu Matiz salonidan marixuana moddasi chiqqani uchun avtopatrul voqea joyiga yetib keldi. Matiz rusumli avtoulov to'xtatib tekshirilganda yo'lovchi sifatida kelgan fuqarodan marixuana moddasi aniqlandi. Buni qanaqa aniqladinglar? Narkotik orqali shubhali ko'ringani uchun to'xtatib tekshirildi. Pankrinch. O'sha yoningizda olgan narsani qachon, qayerdan, kimdan oldingiz? Hurmatli fuqaro. Uni o'zim yetishtirdim. O'zingiz yetishtirasizmi? Qayerda yetishtirasiz? Shu ko'chada. Qaysi ko'chada? Shu oddiy. Dalada. Dalada ko'pu. Aynan dalani qaysi qismida qaysi joyda? Samarqandda. Samarqand viloyatida. Qaysi mashinada haydovchisiz? Oq Matiz. Oq Matiz. Qayerdan harakatlab keldingiz? Qo'qondan. Qo'qondan. Bundan qayerda oldingiz? Tanishdingizmi? Ha, og'ani. Og'ingizmi? Shunaqa ishlab qilsinlarmi og'ingizni? Yo'q. O'zi karantin paytida bular litsenziyasi bo'lgan taqdirda 3 kishigacha karantin qoidalari rioya qilgan holda odam olib yurishlari mumkin. Ha, o'zlar. Litsenziyalari bo'lmaganda bular odam tashishga haqlari yo'q. Xodimlar tarafidan noqonuniy harakat bo'lmadimi? Chunki tezgi sop qo'yib, saniki deb ishga majburlamadim, mana shuna gapirib sizga. Eshitdingizmi? Bularni biz ishlab rasmiylashtirib boramiz va nimaligini aniqlashib, shunda ekspertizaga taqdim etamiz. Xo'p, sizlar jarayonda qo'rqib ishlayapsiz. Mumkinmi bu narsani iste'mol qilish? Yo'q. Yurtimizda O'zbekiston Respublikasi qonun qoida ko'riladimi? Bunday yo'lovchi o'sha yetishtirish, o'zi uchun iste'mol qilish ko'riladimi? Yo'q. Buning oqibatlarini bilasizmi? Bilasizmi? Bilaman. Sharq muntazam yo'l patrul xizmati maskani Toshkent shahrini Farg'ona vodiysi, Andijon va Namangan viloyatlari bilan bog'lab turadi.
Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq, Yuqori Chirchiq, Parkent hamda Bo'stonliq tumanlari orqali kirib kelayotgan transport vositalari inspektorlar tomonidan imkon qadar tekshiriladi. 8 ta holat aniqlandi. Yo'q, may oyining o'zida. Hozir iyun oyida endi 4-chi holatimiz. Endi fuqarolarda hammasini tekshirish imkoniyati yo'q. Imkoniyat darajasida tekshiramiz. Tekshirganda shunaqa jinoiy alomatlar borligi aniqlanib turibdi. Inspektorlar tomonidan kuniga o'nlab haydovchilar tibbiy tekshiruvga taklif etiladi. Narkologiya dispanseri xodimlari 24 soat davomida navbatchilik qilib, mastlik holati bor yoki yo'qligini aniqlaydilar. Ohangaron shahar ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtimizda post patrul xizmat xodimlari tomonidan ratsiya orqali bizga chaqiruv bo'ldi. Chaqiruv sababi noma'lum fuqaro Matiz rusumli transport vositasini Yangobod ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelganligi sababli, ya'ni maxsus ruxsat nomasiz tunning 1:30 ga kechki vaqtida harakatlanganligi sababli post patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatib, hujjatlar tekshirish mavzuida haydovchining og'zidan spirtli ichimlik hidi anqib kelganligi sababli bizga chaqiruv bo'ldi. Biz voqea joyiga borganimizda haqiqatan ham haydovchining og'zidan spirtli hidi anqib kelganligi sababli haydovchini tibbiy ko'rikka taklif qildik. Hurmatli fuqarolar, bular eshitishlar bo'yicha siz mana Turkiyada 600 bir daqiqa davomida ishlab, nima berasiz? Bular tibbiy ko'rik olib borishadi sizni holatingiz bo'yicha. Men ichkanman, ko'zmisiz? Ichkanligingizni tan olasiz. Bular har bir subtropik, tropik odamni chalg'ituvchi, o'ylab turing, tushundingiz? Sırak turşkeni mi? Evet, sırak burası, bırdak kazanmış. Bu da top değilsizliği yetersiz diye. Bunlar da filan nasıl oldu bu arada? Alın içi de. Tedavi alın, oturup turbayı koyarsınız. Men sizga signal berganimda chuqur nafas olib, mashhurni ichiga fudi sutti sharfi deganlar. Maskani ichmaydi. Yechib maskani tushunamiz. Tibbiy ko'rik natijasiga ko'ra, avtoulov haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlandi. Tibbiy ko'rik xulosasi bayon qildi shuni. Shu holat yuzasidan transport vositasini jarima maydoniga rasmiylashtirdik. Sarxushlikda gumon qilingan shaxsning faqat tashqi ko'rinishiga qarab xulosa berib yuborish tibbiyot xodimlariga xos ish emas. Dastlab naychadagi suyuqlikka haydovchi tomonidan 1 daqiqa davomida puflanadi. Unga margantsovka va boshqa qorishmalar qo'shilib, omuqta qilinadi. Mastligi shubha qilinayotgan odamning xatti-harakatlari kuzatiladi. To'g'ri chiziq bo'ylab yurgizib ko'riladi, suhbatlashiladi. Elektron qurilma orqali mastlik ko'rsatkichi olinadi. Ana shundan keyin yakuniy tashxis qo'yiladi. Ikkinchi navbatda Nazarbek blokpostida xizmat olib borayotgan vaqtimizda shubhali ko'rinib avtobus to'xtatilib tekshirilganda haydovchisi qarshilik ko'rsatmasdan bizga o'z hujjatlarini taqdim qilgandan keyin hujjatlarni tekshirish vaqtida haydovchidan spirtli hidi anqib turganligi sababli haydovchini ekspertizaga olib kelindi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, ular spirtli ichimlik ichganlari aniqlandi. Hop bola, hop bola. Etkanlar qiling. Bo'ysinami? Hop, orqaga o'tira oling. Hop. Ammo o'rtada nasob tushing, tepaga ko'tarib qo'ying. Hop, bola. Ularda turaman.
Bu yerge tabi koruyucu nazarını maksat taşırıp biz. Akem balgar geldim. Top gitmemiz değil mi Sardar? Hemen herkes burası. Okem? Hani koca diyor kez mi? Hı hı. Ne mi? Ulan kukar yeni geldim. Ya ya ben o ana kadar boylattırıp ki ama ben. O zaman ne yapayım? Ayağı kızı yılmak ya. Yırtıl gelmiyor. Hani haydi olsun çakırayım biz ama yaptım için haydi olsun. Hani. Siz bu maksatı bakı geldi zaten. Şşşkına maksat da burası top gördüm o da. Size ispirt mi olmak ya mı? Yok ya. Kursa bırakın bakın. Fark ettik korku. Opkremin tübü korku. Bak yine kamera yanlış önce. Anlarsan var mı? Numaraya yok şart değil mi? Ne miyken bu? Kurmayla kaydırıcı. Tübü korku mu? Ne miyken bu? Avtomaşinde bana koruma haftasında hazır. Spark avtomaşinimiz 537'den. Pivo içimlik anıklandı. Borlugu. Hazır. Haydi uçunu katkı barladın mı? Haydi uçunu tübü ekspertizi koruyun otuzlar mısın? Haydovchilarni birma-bir tibbiy tekshiruvga olib borib, mastligini aniqlab, ularni o'sha zahoti transport vositasini boshqarishdan cheklashdan maqsad mana bunday ko'ngilsizliklar kuzatilmasligi uchundir. Ijodiy guruh yigitlari Sebzor, Nurafshon ko'chalari tutashuvchi maskandalar. O'zi shu chorrahaga ko'p kelamiz, chunki bu yerda tez-tez avariya kuzatiladi. Bo'lmasa bu kabi serqatnov chorrahalar poytaxtimizda talaygina, lekin negadir Taxtapuldagi bir necha yo'nalishni biriktiruvchi nuqtada to'qnashuv kun sayin ortib bormoqda. Bu safar Nexia o'rtadagi beton bordyurga minib olgan. Uning o'ng yoni texnik shikastlangan. Hodisa qay tahlit yuz berganini esa inspektor hikoya qilib beradi. Haydovchi Gangani ko'prigi tarafdan Ahmad Donish yo'nalishi bo'ylab harakatlanib Nurafshon Sebzor ko'chalari kesishmasida Spark oq avtolovini siqib qo'yganligi oqibatida nomeri noma'lum davlat raqam belgisi oq Nexia avtolovi bordyur ustiga chiqib ketib yo'l transport hodisasi ro'y bergan. Dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilyapti. Haydovchi tan jarohatini olmagan. Nega Spark ko'rinmayapti? Spark avtolovi voqea joyidan ketib qolgan. Demak, Spark rusumidagi avtomashina haydovchisi Nexia'ni shu ko'yga solib, ko'zdan g'oyib bo'lgan. Qochgan haydovchi hech kim meni ko'rmagan deb o'ylarmikini? Shunday bo'ldi ham deylik. Bir insonni og'ir ahvolda qoldirib, ketib qolgan kishi o'zining ham qachondir shu holatga tushishini tafakkur qilmasmikin? Axir, hech bir xatti-harakatimiz beiz, hisobsiz intiho topmasligi oydek ravshan-ku. Bas endi ham tafakkur qilmaylikmi? Avtopatrul Nurafshon Muqimiy ko'chalari kesishuvchi chorrahada Gentra bilan Cobalt rusumidagi avtomashinalar ishtirokidagi yo'l transport hodisasini tasvirga tushirdi. Ana shu tungi rey tadbir davomida ko'rmoqdamizki, ayrim haydovchilarning hozirgi vaqtda karantin hali normallari bekor bo'lgani yo'q, karantin qoidalariga to'liq rioya qilish lozim shart. Poytaxtimiz Toshkent shahri sariq hudud deb e'lon qilingan. Ana shu sariq hududda haydovchilar ertalab 6:00 dan tungi 22:00 gacha boshqarish avtomashina boshqarish huquqi berilgan bo'lishiga qaramasdan ayrim haydovchilar tomonidan maxsus ruxsatnomasiz, tegishli ruxsatnomasiz karantin qoidasini buzib, ko'chada maqsad yurishlari holatlari ham bo'lmoqda. E'tibor beryapsizmi? Matbuot xizmati vakili toliqqan qiyofada bizga avariya haqida ma'lumot beryapti. Sababi u boshqa inspektorlar qatori kechadan beri reydda yuribdi. Hademay tong otadi. Navbatni birinchi qismda xizmat qiladigan xodimlar qabul qilishadi. Ammo targ'ibot, tashviqot ishlari bilan shug'ullanuvchi bo'limda faoliyat yurituvchi inspektorlar 3-4 soatgina oilalari bag'rida bo'lib, yana ishga chiqib ketishadi. Buning boisi avtomobil yo'llarida tartibni ta'minlash ustuvor vazifalardan biri ekanligidir. Ayrim avtomashina haydovchilarining tezlikni belgilangan me'yordan oshirishi yoki masofa saqlamasligi oqibatida va yo'l transportini ko'rib guvoh bo'lmoqdamiz. Gentra bilan Cobalt to'qnashuviga saharga yaqin chizma chizildi. Bu kabi voqeliklar haydovchining toliqishi, uxlab qolishi, rul boshqaruvini yo'qotishi oqibatida ro'y beradi. Avvalo zarurat bo'lmasa, tunda ko'chaga chiqish foydali emas. Keksalarimiz bejiz shomdan keyin uyga kir, ko'chada insu jin bo'ladi, tag'in zarari tegmasin deyishmagan. Hatto kap-katta otalarimiz ham qadimda shomgacha uyga kirib olish uchun shoshilib qolishardi. Hozir zamon boshqacha, odamlar dunyo qarashi o'zgacha dersiz. Ammo
ro'y berayotgan voqealar rivojini kuzatib, qariyalarimiz ko'p narsani bilishgan ekan devorasanda. O'tgan kunlarimizning birida Qo'yliq dehqon bozori yaqinida mudhish voqea yuz berdi. Bektemir tumanida ro'yxatga olingan yo'l transport hodisasi bir insonning o'limiga sabab bo'ldi. Bektemir tumanidagi Qo'yliq uzurchi bozori qarshidamiz. Bu yerda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Mana bu yerda mana shu 297 davlat raqamli avtomashinasi tomonidan piyodani bosib bosnisizda ushlanishi piyoda voqea joyida halok bo'lgan. Hozirda bu yerda yo'l patrul xizmati hamda tergov idoralari tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib bormoqda. Qoq yarim tun. Tong saharlab savdo qilgani kelayotgan 1-2 sotuvchilarni demasa, Qo'yliq bozorida odam deyarli ko'zga tashlanmaydi. Faqat u yoq bu yoqqa oshiqayotgan mashinalar qatnovigina tinmagan. Yuk avtomobili g'ildiraklari ostida qolgan marhumni hali olib ketishga ulgurishmagan ham. Katta yo'lda jon taslim qilgan insonning yaqinlariga xabar berishga yurak betlamaydi. Nima deysan? Qoq yarim tunda Qo'yliqqa kelib keting deysanmi? Yoki hodisani bor holicha telefon orqali bildirasanmi? Nariga go'shakdagi odam mashum xabarni eshitib, yuragi qoq yorilib ketar. Dar haqiqat juda og'ir holat. Hatto dushmaniga ham ravo ko'rmaydi kishi. Nima bo'ldi holatingiz uchun? Qachon bo'ldi? Sodirda bo'ldi. 30'larda bo'ldi. Aha. Qarang. Siz qayerdan kelyotingiz? Men Begobotdan kelayotgandim. Kartoshka ortib kelayotgandim. Aha. Mana bu yerdan O'shdan probka boshlandi. Aha. Arkadan o'tgandan keyin 1 metr, 2 metr yurib qo'zg'alib kelyapmiz. Aha. Nargi tarafda lexkovoy mashinalar turibdi. Lexkovoy mashinalar turibdi. Ha. Hozir onam aytdi. Mashina o'tib ketgan bo'lsa, mashinada mana mashinada. Mashinadan shundoq o'tib ketdi. Kim? Mana shu odam. Ha. O'tib ketdi. Lekin yo'lda zo'rg'a yurib kelayotgan. Yurayotganini ko'rdingiz? Yurib kelayotganini ko'rdim. Nimagaki qo'zg'alib zo'rg'a yurib kelayotgandi-da? Keyinchi keyin maytda turgan mashina ketdi. Ketdi. Men undan keyin yurdim. Nimagaki men yo'l men oldimdagi mashina ushlanib turdi. Keyin yurib yurdim. Yurganimdan keyin boya u tagiga kelib qolgan ekan. Kim? Orqa g'ildirak tagiga. Qattamiz orqa tagiga qoldi. Nimagaki mendan o'tib ketdi-da to'g'ri yo'ldan. Mendan o'tib ketdi. Orqa g'ildirak tagiga kelgan ekan. Yo'q, men bosib ketdim ustidan. Qaysi balon bilan bosdingiz? Orqa g'ildirak bilan. Bitta orqa bilan yo'q, ham oldi ham orqa bilan. Orqani o'zi bilan. Orqa o'zi bilan bosdingizmi? Nimagaki men to'g'ri yo'ldan o'tib ketib bo'lganmi? Nimagaki yonimda odam bor edi. Mashina ko'rib kelayotgandi. So'zlaringiz yana kimdir guvoh ko'rib guvoh bo'lmoqchi. Ha, men yonimda odam bor edi. Nima bo'ldi holat? Holat mashina kelayotgandi. Mashina menda oldida probka bo'layotdi mashina. Mashina qo'yib 1-2 metr yig'ib siljib kelayotgan edi. 10 metrlardan men chaman bo'yicha. Bu tomonda mashinalar o'tib kelayotgan, yengil mashinalar bu tomonda. Arlanda keldi, to'xtadi. Oldimiz tash to'g'riroq o'tirdi. Bu yerdan peshon piyoda kelayotgan. Piyoda kelayotganda bu Arlanda mashinalar bo'lsa, arqaga o'lim nazarimda mashinalarda bo'lganda u odam. Mashinalarda bo'lgan. O'tib ketgan deb xayol qilganmanda, o'zim tasavvur o'zim o'ylashim bo'yicha. Hamma yo'lovchi bo'lgani uchun ko'p e'tibor bermadim-da, mashinada bo'ldim. Demakdan bir kishi aytdi, "Qarang" deb baqirib kelib qoldi. Shunday to'xtadik, to'xtab tushsak shundan voqea bo'ldi. Uni bir ko'rganda, mana shu yerda kelayotgan ko'rdim. Biz narada turibmiz. Narada mashina sizlar haydovchi bilan birga qayerga ketayotgan edinglar? Bozorga kirayotgandik. Bozorga. Tezlik qanaqa? Tezlik yo'q edi. Tezlik endi joydan siljib keladi. O'zi oldimizdan probka bo'layotdi, oldi orqa ham probka. Boshlamadimi? Orqaga o'sha shu ko'rgandek, mashina ko'rgandek o'zim ham qancha nima qilib, hech nima yesa olmayman, boshlamadim. Qo'rqib qoldim. Xullas, men aytdim, egalga endisi mashina turgandi, PPS. Yugurib bordim. Post patrul. Ha, post patrul xizmatiga yugurib bordim-da, chaqizib keldim. Aytib keldim. Ular skori chaqizdi. Hammasini chaqizdi, keldi. Toshkent xalq avtomobil yo'li navbatdagi o'lim bilan bog'liq holatga maskan vazifasini o'tadi. Qorong'u tun zulmati qarida navbatdagi piyoda hayot bilan
vidolashdi. Bir oila boquvchisini yo'qotdi. Ota-ona farzandsiz, aka, ukasiz, farzand otasiz qoldi. Dahshat. Mana shunday ko'rgiliklarni ko'rib ham xatolikka yo'l qo'ysak, boshqa har qanday nasihat bizga bekor. Zero ibrat olmoqchi bo'lgan oqil insonga ilm eng yaxshi nasihat bo'ydi. Ayni daqiqalarda tong yorisha boshladi. Ayni shu daqiqalarda avtopatrul ijodiy guruhi butun bir materialni jamlab, montaj jarayoniga topshirish uchun yo'lga otlandi. Biz shu bugun hosil bo'lgan xulosalarni ertaga yo'l transport hodisalari sodir bo'lmasligi uchun efirga berdik. Keyingi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.